Assalomu alaykum, bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, opa-singillar. Mana bugun haftaning yakshanba kuni, bugun 3 noyabr 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridamiz. Akalar Marg'ilonda ham sentrida o'sha Akva parkni to'g'risidagi o'sha Roz Muhammad ukamiz sehlariga keldik. Bu joydan biz o'tkazilgan syomka qilgandik. Ana qish boshlanishidan oldin bugungi syomkamizda akalar peçkeler hakkında bu arada. Ekonomli, işte ısırdı, ısırdı, yakışı bir ucu. Peçkeler hakkında sığın yakı veriyoruz. Köpçülük peçkelerde, kozmaklardan oladı, dükkanlardan oladı, kımmatıra o koyarsın. Evet. Arzancı oyunu, birinci kolcu oyunu, top kigemizdekiler. Usta, hakik ustası da olayın. 200 bin bu seyem, ekele arzan olasın. Zato, 200 bin bu seyem, anca arzan buladı sizge. Bu da kolası ama ekonomi peşkeler hakkında hakiki ustasından, sihirden siyom yakı veriyemiz. Like bası, kolla kuvvetle yaptırasılar. Dastavka hizmetlerini telefon kısayız. Özbekistan boyunca gelişirin halde yetkisi verilirdi. Bu da kolası grüppelerge, karnınaşırlarge, bocalarge, sınımdaşırlarge, kullas peşkeşle dediğin ekeleri teşekkür ederiz videomuzda. Kim gelir faydamız tekip olsa, 100 bin arzan olsa hem ekele kursan bu kolamız. Like basıp, abone olup, yakınlarına yönetip olsa siyom yakımız başlarız. Birodarlar, syomkamiz boshlaymiz. Mana shu pechka haqiqatan juda ekonomli ekan. Inshaalloh o'zim ham bugun hozir olib ketaman bitta. Akalar, buni ekonomli tarafi, mana bunaqa alangan aylanib yonishini hisobiga issiqlikni yaxshi berar ekan. Asosan ko'mirga juda ham yaxshi moslashgan pechka hisoblanib, balandligi yerdan balandligi 80 santimetr. Akalar, metallni qalinligi mana shu o'rtada asosan alanga yonadigan joyi 208lik ekan. 208lik qora o'sha temirdan qilingan, qoraligi qora metalni yaxshi bilishadi, garyachilik deb qo'yadi. Qoradan 208lik qalinligi. Mana bu tepasi bilan kulxonasi ikkili temirda qilingan. Garantiyasi akalar bor, xudo xolasa. Ochmana bunaqa. Mana bu joyda asosan yoqoy degan joyi bor. O'tin bilan yoqib turib, ustidan ko'mirni terib qo'ysangiz, to'ldirib ko'mir solib qo'yasiz ekan. Alanga tepadan pastga qarab yonishini hisobiga ko'mir ham ekonomni uzoq yonadi, issiqligi ham juda ham zo'r beradi akalar. Mana bu joyda alangasi chiqib ketadi. Bu kuldona akalar. Bu kulxonasini bemalol olib, tashqariga olib chiqib, tozalab kelsangiz bo'laveradi akalar. Hech qanaqa nimasi shart emas buni. Buni olib ishlatganlar kommentariyaga yozinglar akalar, haqiqatan juda ham zo'r. Bemalol o'sha ovqat qilsangiz ham bo'ladi yoki choy nima isitgan ham bo'ladi. Buni kompleksida nima ketadi degan savolga, buni kompleksida akalar 4ta mana bunaqa 1 metrlik turbalari. Turbalar ham qalin haligi shunchaki yasab, yupqa qilib, mendan ketkichi egasi ketkicha qilinmagan akalar. Bemalol ko'p qalin turbadan qilingan, 1 metrlikdan 4ta bundan, yarim metrlikdan bitta va bitta chig'onog'i ketadi. Kurakchalari mana bunaqa ko'rinadigani ketmonchalari bilan komplekt 1 million 100 ga xudo xolasa chiroyli qilib uyingizga yetkazib beriladi. Dastavkasi qanaqa deganlarga dastavkasini telefon qilsangiz kelishilgan holda yetkazib beriladi. Endi buni o'sha xo'zmaylar, do'konlar olib foydalanamiz, bizga ham beramikan deganlar telefon qilsangiz kelishtirib sizga aloqaga chiqsangiz ma'lumot berishadi. Lekin asosan o'zimizga yurishgan dehqonlar o'sha xo'jalikka oladiganlarga tavsiya qilaman. Xo'zmaylardan olib 1-200 ming qimmat ekan, boshqa joyda ko'rdim arzon ekan. Eng arzon joyi mana shu yerda ekan. Nimaga deganda shu yerdan yig'iladi, shu yerda bichiladi. Hamma materiallari akalar mana ishonarli shu garyachi metaldan qilingan. Shunchaki aytganda qo'l uchida qilinmagan. O'tganlar ham chiqarganmiz, mana hammasi ular zakaz akalar. Hamma shu yerda ko'pchilik 200-300 ta bo'lsa, hammasi zakazga. Vohadan, vodiydan ko'rgan akalarimizga ham xudoga chiqarib yuboriladi akalar. Men ular xijolat bo'lmasa telefon qilaverasizlar. Mana bu o'sha cho'qtiradigan nimalari 12lik o'sha garyachi armaturada qilinar ekan bular. Agar sizga razmerini bizga sal kattaroq qilib bering yo bir o'zgartirish kiritish kerak bo'lsa, ukamizga aloqa qilsangiz, bizga ma'lumot beradi. Sizga masalan kimdir o'tinni yoqadigan bo'lsa, sal kattalashtirib qilsa bo'ladi, narxi o'z kelishasizlar. Bu asosan ko'mirga moslashgan, ko'mirni ancha ekonom qiladi akalar. Qanaqa qilib ekonom qiladi degan savolga hozir aytgandek, ko'mir bitta o'tni yoqib turib, cho'q tushgandan keyin mana bu joydan o'sha quruq o'tin solib yoqasiz, cho'q tushgandan keyin ustidan ko'mirdan to'ldirib solib qo'yasiz ekan. Tepadan alanga pastga qarab yonar ekan akalar. Pastga qarab yonishni hisobiga issiqlikni juda ham yaxshi ushab, uzoqroq yonar ekan. O'zimizni oddiy to'rburchak pechkalarga qaraganda ancha ekonom. Ekonom desa, bitta to'ldirib solib qo'ysam 12 soat yonadi degan xayolga bormanglar. 12 soat yonmaydi, lekin bitta to'ldirsa ertalabgacha o'sha ko'mirda issiqlikni zo'r ushab berar ekan. Xudo xolasa yana qanaqangi ma'lumotlar kerak bo'lsa ukamizga aloqa qilsangiz, ustasi akalar,
birovdan olib kelib turib sotgan yo'q. O'zi usta. Hamma mashinada ko'rib turasiz, hammasini o'zi bichib, kesib, razmeriga olib qilinadi. Garyachi listdan 200 lazerda kesiladi hammasi. Lazerda kesiladi, listdagi bitta. Listda mana bukilgan, ham qarang-da. Bunaqa pechka juda ham ko'payib ketgan. Ko'zingiz tushgan bo'lsa, hamma joyda bor, lekin ana shu ukamiz ham masalan juda ko'pchilik qo'zmaklarga yetkazib berar ekan. Xalqimizga 200 ming, 300 ming arzon bo'lsa ham degan maqsadda akalar video chiqaryapmiz. Bunker netti garyachi listdan 208lik mana shu alanga aylanadigan joy 208. Toshni 208. Temirga tushunadigan akalar ko'rib olasizlar. Tepasi bilan mana kulxona pastlari 2lik lista qilingan akalar. Xudo xolasa tavsiya qilaman. O'tgan yil chiqargandik juda ham ko'p sotishgan. O'sha arzonligi uchun olinganda akalar. Agar arzon bo'lmaganda shuncha zakatovka qilinmasdi-da. Birinchi qo'l va birinchi qo'l hamma narsani ham o'sha ishlab chiqaradigan joyini topsangiz, ancha xudo xolasa foyda ham bo'ladi, arzon ham bo'ladi. Kimgadir masalan ozgina o'zgartirish kerak bo'lsa, maslahatlashib o'zgartirish kiritsa ham bo'ladi. 1 million 100 ming so'm xudo xolasa dastavkasi kelishilgan holda yoki shahar ichida shu mag'lon atrofi bo'lsa, olib borib beriladi. Aloqaga chiqib olasizlar. Komplektida o'sha 4 dona 1 metrlik turba va mana ko'rib turgan chig'anog'i bilan turba va 3 ta kurakchasi. Bu mana bu cho'x ko'li degani, o'sha kulda qabaqa qiladigan ketmonchasi bilan yetib boradi. Endi foydalanib sotaman degan akalarimiz, birodarlarimiz bo'lsa, pulni pulga urushtirib, 1-2 so'm pulni ko'paytiraman degan akalarimizga aloqaga chiqsangiz, sizga ham ozgina foyda qilib sotadigan qilib narx qo'yib berishadi. Bemalol olib olib sotishingiz mumkin. Eng asosiy akalar ustasida, haqiqiy o'zining ishini ustasi. Sexdasi kelib ko'rib olaverasan. Mag'londa o'sha akvapark bor, parkni yoniga shuni telefon qilsangiz, parkni yonidagilar 10 metr, 20 metr yurasiz, sexga kelasiz. Shu akalar, sog' bo'ylar, xudo xolasa bundan ham yaxshi ukalarimizdan ideyalar kutib qolamiz. Zo'rlarni xudo xolasa yana ideyalar ustida ishlashyapti degan ilojini boricha o'sha alangani behuda yonib turbadan chiqib ketmaslikni harakatni qilishib o'sha alangani ichida aylanib yonib issiqlik yaxshi berishdi. Ustida ideyalarni ustida har xil pechkalar chizmalarni chizib qo'yib, inshaalloh chiqarishsa ulardan chiqaramiz. Lekin haqiqatdan ustasi akalar tavsiya qilaman, ilinaman. Lekin kimgadir foydamiz tegib qolsa xursand bo'lamiz. Mana shu hammasi zakaz ekan. Lekin qarang, shuncha yasab tashlashgan. 1 2 3 4 5 6 7 ta. Ag'da ham 7 ta. Pastida yana 7 tadan 4 qator turibdi, buni qarang. Mana ular hammasi zakaz. Bu tarafda aylar ham zakaz. Hammasi zakaz deyishyapti. Toshkentga, masalan, Buxoro, Xorazm o'sha taraflarga chiqarishar ekan. Telefon qilsangiz, yo'l kirasini kelishasizlar. Chiroyli qilib yetkazib beradilar. Mana bunaqa qilib lazerda polni bukilar ekan, mana. Qarang, polni bukilgan qirrali emas-da, qo'lni kesmaydi. Polni lazerda mana bunaqa qilib bukishib temirlarda ham o'sha eng zo'ridan o'sha garyachi deb qo'yadi. Qora temirdan qilinar ekan. Buni ham farqi bor ekanda. Endi bu pechkadan to'g'ri faqat betda yasalar demoqchi emasman, boshqa joyda ham yasashadi, lekin aka materialiga e'tibor berish kerak, materiali deydi. Alanga bo'lavergandan keyin yuqqalashib ko'chib tushadigan bo'lar ekanda, bu o'sha qalin yaxshi materialdan qilingan. O'sha material aytib turibdi o'zi. Shuni ko'rganingizda bilinadi. Tirs-tirs etib laykni bosib, shapaloqlarga urib, yaqinlarga atmetka qilib jo'natib qo'yasizlar. Ekonomli pechkalar kimga kerak bo'lsa, sexdan, zavoddan deymizmi, birinchi qo'ldan olsin, ancha arzon bo'ladi, xudo xolasa. Birovga foydamiz tegishi uchun bitta sizdan like va gruppalar uchun jo'natib qo'ysangiz, uyda turib alo deb telefon qilsangiz bo'ldi. Yo'l kirasini, dastavkasini kelishasiz. Dastavkasi ham juda osmon bilan yercha farq qilmaydi. Pochta qilib chiqarib yuborishadi, o'rnatib yuborasiz aka. 100 ga borib beradi. Uyda turib telefon qilsangiz bo'ldi, 100 ga boradi. Salomat bo'linglar.